Kecha prezident administratsiyasida joriy yil yakuni bilan ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishda kutilayotgan natijalar va energetikadagi vaziyat bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda video aloqa orqali barcha hududlar rahbarlari ishtirok etdi. Administratsiya rahbari Sardor Umrzoqov raisligida keskin tanqidiy ruhda o'tayotgan yig'ilishda qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun mas'ul mutasaddilar ishidagi jiddiy kamchiliklar ko'rsatib o'tildi. Mavsumga tayyorgarlik ishlaridagi qoloqliklar, yuzaga kelgan vaziyatni bartaraf etish choralari tezkor qabul qilinmagani va umuman sustligi yuzasidan jiddi e'tirozlar bildirildi. Aholi va iqtisodiyot tarmoqlarini energiya resurslari bilan mutanosib ta'minlash masalalarini tezkor va tizimli hal etib borish maqsadida Energetika vazirligi, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida kun-u tun ishlaydigan shtablar tashkil etish topshirildi. Bu masalalar bo'yicha kunlik nazorat o'rnatish uchun prezident maslahatchilari va bosh vazir o'rinbosarlari har bir viloyat hokimiga biriktiriladigan bo'ldi. Shtablar va biriktirilgan rahbarlar alohida e'tiborni quyidagilarga qaratadi: elektr energiyasi va tabiiy gaz ishlab chiqarish hamda ularni iste'molchilarga yetkazib berish, aholi, ijtimoiy soha va iqtisodiy tarmoqlari uchun ko'mir va suyultirilgan gaz yetkazib berish, ko'p qavatli uy-joylarga xizmat ko'rsatuvchi qozonxonalarning ishlash holatini nazorat qilish va boshqalar. Ayrim choralar: davlat tashkilotlari mashinalarga vaqtincha gaz qo'yish taqiqlandi. AI80 benzini uchun aksiz solig'i bekor qilindi. Yig'ilishda yuzaga kelgan vaziyatni normallashtirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar ko'rib chiqildi. Jumladan, tovar gaz yetkazib berish hajmini sutkasiga 5 million kub metrga oshirish, 2023 yil 1 martga qadar davlat idoralari tasarrufidagi siqilgan gazda harakatlanadigan avtomobillardan foydalanishni taqiqlash, ularni benzinga o'tkazish, xorijiy davlatlar bilan qo'shimcha tabiiy gaz, elektr energiyasi, ko'mir, mazut xarid qilish bo'yicha muzokaralarni jadallashtirish, 2 oy muddatga AI80 benzini importi uchun aksiz solig'i va uni chakana sotish uchun aksiz solig'ini hisoblash va undirishni to'xtatib turish, birja sotuvlariga qo'yilayotgan AI80 benzinining kunlik hajmini oshirish, AI80 benzini narxining asossiz oshirilishiga yo'l qo'ymaslik, narx oshishi boshlang'ich narxining 5%dan ortiq bo'lmasligini ta'minlash. Qo'shimcha choralar: barcha ishlab chiqaruvchilar va treyderlarga suyultirilgan gazni eksport qilish taqiqlanadi. Tabiiy gaz yetkazib berish imkoniyati mavjud bo'lmagan hollarda aholiga suyultirilgan gaz yetkazib berishga ruxsat beriladi. Suv xo'jaligi vazirligi tizimidagi nasos stansiyalariga elektr energiyasi yetkazib berishga o'rnatilgan vaqtincha cheklovlar yil yakuniga qadar uzaytiriladi. Benzin va dizel yoqilg'isi ishlab chiqarish uchun xomashyo hamda tayyor benzin importi oshiriladi. Benzin va dizel yoqilg'isi ishlab chiqarish uchun xomashyo hamda tayyor benzin importi oshiriladi. Birjada AI80 benzini savdosiga vositachi kompaniyalarning ishtirok etishiga yo'l qo'yilmaydi. Bosh vazir boshchiligida hukumat ishchi guruhi tuzildi. Prezident topshirig'iga asosan bosh vazir boshchiligida O'zbekiston Respublikasi hududida energiya muammolarini tezkor o'rganish va hal qilib borish hukumat ishchi guruhi tuziladi. Respublika hududida energiya taqchilligi munosabati bilan yuzaga kelgan vaziyatni qisqa muddatlarda chuqur tahlil qilish va aniqlangan kamchiliklarni bartaraf qilish bo'yicha tezkor choralar ko'rib borish, elektr energiyasi va gazni birinchi navbatda aholiga yetkazib berish zaruriyatini e'tiborga olgan holda mavjud energiya resurslarini muvozanatli taqsimlab borish va ushbu jarayonni qat'iy nazorat qilish, elektr energiyasi va gaz taqchilligi sharoitida muqobil energiya mahsulotlari bilan aholini va ijtimoiy soha obyektlarini uzluksiz ta'minlash ishlarini jadallashtirish, ijtimoiy obyektlar, jumladan ta'lim va sog'liqni saqlash muassasalarining barqaror faoliyat yuritishini ta'minlash yuzasidan zarur mablag'lar ajratib borish va ularning maqsadli ishlatilishi ustidan qat'iy nazorat o'rnatish, energiya taqchilligi va uning oqibatida yuzaga keladigan salbiy oqibatlar, ayniqsa iqtisodiyotga ta'sirini kamaytirish maqsadida kompleks chora-tadbirlar ko'rish yuzasidan asoslangan takliflar ishlab chiqish va ko'rib chiqish uchun kiritish vazifasi yuklatiladi. Energiya taqchilligi va uning oqibatida yuzaga keladigan salbiy oqibatlar, ayniqsa iqtisodiyotga ta'sirini kamaytirish maqsadida kompleks chora-tadbirlar ko'rish yuzasidan asoslangan takliflar ishlab chiqish va ko'rib chiqish uchun kiritish vazifasi yuklatiladi.